Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bugun 2-avgust haftaning juma kuni Andijon avtomashina bozorini sizlarga taqdim etaman. Yana bir bor eslatib qo'ysam, musofir kompaniyasi sizlarga o'z xizmatlarini taklif qiladi. Qozog'istonga kirib chiqib turasizlar. Hujjatlar bo'yicha bemalol ekranlaringizning nomeriga telefon qilinglar. Medkinishka, prezidentiya, registratsiya va boshqa turdagi hujjatlar bo'yicha ham bemalol gaplashib olasizlar. Nomerni opisaniyada ham qoldiraman. Andijon avtomashina bozoridan Jigulilardan so'rashgan obunachilarimiz ham bor edi. Yozishgan edi Jigulilardan bo'lsin deb. Yaxshi holatdagi yili yaxshiroqlardan iloji boricha harakat qilamiz ko'rsatib o'tishga. 1991-yil ishlab chiqarilgan qaymoq rangligisi. Vaz 2106 03 motorligidan gazlari tayyor. Gaz nechtalik aka? 65-talik. 65-talik gaz. Balonlar yaxshi. Yaxshi holatdagi balonlar. Bagajni ko'rib o'taylik, mana 65-talik. Qator remontlari bo'lgan. Zapaska joyida turibdi. Remontdan chiqqan aka bir qator. 20% kraska. 20% kraska bor. Salonni holati mana. Kaltaklari yo'q. Yo'q. Kaltaklari yo'q. Motor korobka ochilmagan. Ha, motor korobka ochilmagan. Bitta mini ko'rib aka olish o'rar xudo xolasa narxi. 3000 dollar deb kelishtirib beraman. 3000 kami bor. Yo'li bilan qilib berasiz aka. 3000 dollar kami ketib bo'ladi. Dokumentlarda muammo yo'q aka. Generalni ham qilib berasiz. Vaz 2107 so'rashgan obunachilarimiz mana qora rangdagisi Vaz 2107 navrotlari bilan. 2011 ishlab chiqarilgan yili. Motor qismlarini ko'rsatib o'taylik aka. Mana qaranglar, yangi sakadiskalar qo'yib qo'yilibdi. Sakadiska balon shiroki. 205/50/16ligidan mashina ancha balandlashgan, ancha ko'tarilgan. Motorlar remont bo'lgan yo'q, yangi holatda. Sizlar ham o'zi bilinib turibdi mana holati. Injektor motor, apnol akkumulyator 2011. 6000. 6000 kam bo'ladi. Mana hisobi. Litr keyin o't galonkalari. Chexol, qoplamasi, polichasi. Tormoz chaylar o'zgargan. Bemalol aytaman. Keyin o't galonka. Nolik sozlari bog'larni ko'ringlar, ajoyib. Video registrator, zadni kamera, navratlari zo'r, putlargacha bor. Shu gap yo'q, navratlari zo'r bo'pti lekin. Qancha kami bor aka? Qancha o'tiladi? Yaqinroq qilib aytingchi aka. 5.5 bo'lsa beraman. Ishqozlar telefon qilsin. 5.5 bo'lsa ketadi. Bagajni ham. Bagajni ko'rsatamiz. Zadni kamera ko'rsatdi mana joyida turibdi. Orqa ham pultda. Gaz yo'q. Gaz qo'yib olinaveradi. Zapaska ham yaxshi holatda ekan. Qarangki mana. Taglarini. Qancha yurib qoldi? 70000. 70000. Birinchi kurukda o'zi turibdi, ikkiga o'tgan yo'q. Yo'q, birinchi kuruk. Birinchi kuruk, ikkinchi kurukka ham hali yetib bormadi. Yana mikrofon, kolonka mana tayyor. Petnolar o'zi mayda. Kraskasi yo'q. Yo'q, yo'q. Kraska tekizilgan joylari yo'q, xolasa petnolar. 5.5 atrofida ketaveradi. Dokumentlarda muammo yo'q. Yo'q. Bitta stalnoy ham bor, telefon qilsa arzonroq. Ha, stalnoy ham bor. Gazlar bilan. Uning yili nechchi? Bu 2011 u ham. U ham 11. U bunaqa navrotlari yo'q, 4.5 mingga beriboradi. 4.5 mingga ketadi. Uni ham ko'rishadi. Ha, telefon qilsa rasmlarini jo'natadi. Jo'natib yuborishadi akamiz, kelishib olib ketaverasizlar xudo xolasa. Nasiyalar qilib berasizmi? Qilib beraveramiz. Nasiya ham bo'ladi. Ham kelishaveramiz. 3000, 2.5 ming deb esa qolgani kelishaveradi. Qolgani kelishaveradi. Bo'ldi, gap yo'qki. Mana sharoitlar. Zas Forza so'rashgan obunachilarimiz, ushbu avtomashinaga qiziqishganlar bo'lsa, ko'ringlar. Rangi tek pasporti qanaqa aka bu? Yo'q, rangi. Tek pasporti qanaqa yozilgan edi rangi? Serebrini. Serebrini, ya? Stalnoydan ozgina tiniqroq, ochiroq, kulrang. 2014, 90 ming probegda. Lyuks konditsionerligidan. ABS-lari bor edi mana. ABS konditsioner. Sidalar, podagrev, sidi. Podagrev. Chiroyli rangda mana, o'ziga yarashgan. Balonlar, sakadiska, oqrangdagisi balon holati yaxshi. 195/60/15lik balon qo'yilgan. 15lik yumshoq balon. Lyuks salon. Qoplama, o'likcha, mana chexol. Yangi chexol taqilibdi. 90 ming probegda. Qarolim regrovka bo'ladi.
ularga ishlayapsizmi? Xo'p, mana. Kolonka benzinda zapas gaz qo'yib olinadi. YouTube kaki. Ana zapas gaz. Zapas kani holati ham yaxshi. Sizgina qo'yib olinadi. 90 ming probegda benzinda gaz qo'yib olinadi. Kraska petno joylari qanaqa aka? Kraskasi hech qanaqa. Toza xudo xolasa. Qaychisi ham yo'q. Chizig'i ham yo'q. Narxi? Akalar 56 bo'ladigan narxi. 5600 da baholanglar. Bir xil bo'lmagandek. Barter narsalar bormi aka? Nasiya barterlar bor. 5600 atrofida o'zingiz o'tib berasiz yo'li bilan xudo xolasa. Bo'ldi. Bugun o'g'irlab, kech ko'radigan. Navbat tezas forza. Bunisi 2015, buni yilancha yangi. Qora rangdagisi. Qora rangdagisidan xolashgan, qora rangdagisidan bo'lsin deb ishga bilanchilarimiz bo'lsa, buni ko'rib o'tinglar. Zas forza 2015. Gazlari bor ekan-a bunikagi, gazlari bor, tayyor. Lux konsener, gidravlika mana. Nima sharoitlari bor? Nechtalik qo'yildi? Gazmi? 65 ta. 65 talik. Kraska joylar bormi aka? Yo'q, toza ham. Toza, xolisa. Balonlarimiz o'rtacha 15 li 195 ga 60 15 li oddiy diskada 2015 luks zavodskiy chexol qoplama bo'likchi salonda o'zgarish yo'q bo'lik chexol qo'llanadi salonda holati ham yaxshi mana o'zi ezilmagan chexolda holati mana probeg qancha yurdi aka 35 ming 35 ming yurdi xolos bagajni ham ochaylik bir ko'rsatamiz bagajni ham mana gazi 65 tali yaqinda qo'yildi gazi yangi. Ha, zapas baloni qo'yilmagan hali. Tushunmagan men. Ha, mana zapasga chiziq ko'rindi. Zapasga mana yangi. Gazi bilan tayyor. Qirilgan, urilgan joylari yo'q. Yo'q. Radnoy. Radnoy. Zavod. Narx qanchaga? 7000 kami bor. 7000 kami bor. Bo'lishi yaqinroq qilay tinch aka. Qiziqishganlar bor. 6200. 6200 pastda bitadi. Yo'q, shu 6200 larga bitadi. 6200 atrofida bitadi. Barter nasiyasi qanaqa? Nimasi? Barterlarga nasiyaga so'rab qolishsa. Yo'q, yo'q. Naqda aka, dokumentim ham bo'lmaydi. O'zimni nomimda mashina. O'zingiz nomingizda. Hurmatlar bilan shular akamiz nomlarida. Bemalol bog'laninglar. 6200 dan o'tib berasiz aka, qiziqishganlar bor. Telefon qilishar xudo xolasa. Gaplashiladi. Matiz so'rashgan, Matiz tushgan bunachilarimiz mana Matizlarga ham navbat keldi. 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Arendaga 169 ming yurgan oq rangdagisi. Arendaga Damas sog'lom hisob minadigan sabr. 3 ta motor gazlar bilan ekan. Gazlar bilan tayyor. MX mana shu tozgina to'pgacha bor. Balonlar almashtiriladi iloji bo'lsa, ozgina yurilib. Zavodskiy chexol, minonim 169 ming probegda. Maytofoni bor. Kraska rixtovka joylari qanaqa aka? Ha, orqa gap o'tdi bu joyda. Mayta bor. Dokumentda muammosi yo'q aka. Gazlar bilan tayyor ekan 65 tali. Narxi aka? 4,5 kam bor. 4,5 kam bor. Yo'li bilan qilib berasiz aka. 4 pastda bitta xudo xolasa. 4 pastda yo'q. Bitmaydimi? Mati so'rashganlar bog'lanishmaydi qimmat sirasi. Qimmat sirashmasin aka. Tozaroq qilib aytavering. Toza mashina. Klassik yo'q aka. Gaplashiladi aka. Yaqinroq qilib. Ha, yaqinroq qilib aytib qo'ying aka. 40 ga beramiz aka. 4 bo'lsa ketadi. 4 atrofi deb qo'yaman aka. 4 ning atrofida bog'lanish bo'ladi. Nasiyalar qanaqa bo'ladi? Nasiya so'rab qolishsa? Nasiya yo'q aka. Matiz oq rangdagisi 2008 yil ishlab chiqarilgani. Balondan boshlaymiz. Balonlar tish yaxshi. 13 li 2008 простой гидравлика консоли yo'q edi. 3 tali motor, gazi bor lekin gaz qo'yilgan. 200 qancha probeg edi? 260 ming yurgan. 260 ming probeg. Kraska toza. Mayda petnochalar? Petnovi orqa kelilosi ozgina bor. Orqa kelilida bor. Chiqimlari yo'qmi? Hadavoy motor. Yo'q, chiqim yo'q masalan, rasot yo'q. Ishga tayyor. Linonim bor ekan, bo'lakchasi bor mana. Zavodskiy chexolda turibdi. Maytofoni. 260 ming probegda. Mana salon. Yig'olsa chexol ham bor, chexol ham beramiz. Ha, chexol ham beriladi. Chexol ham beriladi.
Narxi? Buni bo'ladigan 4 dan ozgina o'tib beramiz. 4 ming kamida. Ha, 4 ming kam bo'ladi. Kamini so'rashaveradi? Albatta, so'rashaveradi. Yaqinroq qilayting. Buni hozir 36 ga bermayapmiz. Uncha qo'shsa beramiz. 36 ga so'rashgan bor, berganingiz yo'q. Berganimiz yo'q. Uncha qo'shsa. 36 dancha qo'shilsa ketaveradi. Bog'larni qiziqib ko'ringlar. Nasiya barter qanaqa? Yo'q, shu bankdan pul olib bersak bo'laveradi. Nasiyaga beramiz. Yo'q. Ya naqqa ya bankdan pul beraveramiz. Iloji borcha naqdi. Iloji borcha naqdi. Hurmatli 89 so'rash obunachilarimiz ham bor edi. Matiz 89 best mana shoxlari. Tadbirkorlari. Mana bu joyda mana konditsionerlari bilan. Dirabika konditsioner gaz 4 tali motordan. Best 4 tali kuchli motordan. Klassika petno joylari qaytlar aka. Eshik orqa qanotda bor. Shu oldali butun. Shu eshik orqa qanoti. Oldilar butun. Butun xodimlariga. Salonni ko'rsatib qo'yamiz. Zavodskiy chexol, tagelin o'nim bor. Emulator bu joyga qo'yishibdi. 241 ming probek. 241 ming probek ko'rsatdi aka, o'zini yurgani. O'zini yurgani. Labogimizda ozgina chiziq bor. Ozgina chiziq bor. Balonlar. Balonlarni ham almashtiriladigan. Balonlar almashtiriladi. Shinalar uni yig'ilib qo'ygan, tishlari uje yetib ketdi. Mana gaz 65 tali gazi. Zapaska beriladimi aka? Zapaska beriladi. Narx aka? 4000 kami bor. 4000 kami bor. Ha. Kamini so'rab olishaveradi aka. Ha, ha, o'tib beraman 4000 dan kami. Yaqinroq qilib aytib ko'ring aka. 5 tali temirli. Metan balon 36 beraman. 36 aka. Chitir bo'lsa 36 ketadi. 36 bo'lsa ketadi. Kimi? 9. 9. 9 oxiri. Albatta Matiz. Stanley o'ylangdi. Arzonroq Matiz so'rashgan obunachilarimiz bo'lsa 2004-yilda ishlab chiqarilgan Matiz. Stanley cho'mcha kraskalari bor. Xo'p, salon. Menonim polichcha chexol. Chexol polichlari yangi, mayitfonlar bor. Mayitfon. 2004 aka ular. Ha, 2004. 2004. Kraska nech foizcha endi aka? 30%. 30% kraskasi bor. Oldilari butun. 30% kraska bor. Mana motor. Gidravlika bez konditsioner. Benzinda. Aka gaz qo'yilgan yo'qmi, yopib tashlandimi? Yo'q. Qo'yilmaganmi? Gazini sotib. Orqa kapot ochilmadi. Narx aka? 3000 dan ozgina o'tmaydi. 3000 kami bor. Ya 2800 bo'ladi. 2800 bo'ladigan aka. Kim yo'tamiz meni ozmas. Bo'lishi. Bo'lishi 2800 ketadi, 2800 aka. Dokumentlarda ham yo'q. Yo'q, meni nomim. Dokumentlarda ham yo'q. Ha, akamizda mana. 2800 jichcha o'tib berasiz bari. O'tmaysizmi? Bo'lishi. Spark so'rashgan, Spark tushgobini ochiramiz. Sparklarga ham keldik mana. Oq rangdagidan boshlaymiz. 2013-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pasi avtomat korobka Euro varianti. Oq rangda. Konditsioner. ABS yo'q lekin, gidravlik konditsioner bor. Bekitib ko'raylik. Shamolimiz uchayapti. Kraska joylari bormi aka? Qaysi joyda? Chap krilida pitno bor. 205 ga 45 16 lik diska balon. Metan balon. Mashina bu ham ancha zudlik bilan sotiladi. Ochadi chiroyini. Qoplama. Chexol. Avtomat korobka. Halol yo'q ishlab turibdi. Benzingar bu. Chexol polik. 69 ming yurgan. 69 ming probek. Benzinda. Gaz qo'yilmagan. Yo'q. Gaz qo'yilmagan. Orqa stoplari mana yangi. Ha, navrotlari bor. Navrotlari bor. Qaysi kanal endi? YouTube'ga. Zapaska. Narx aka? 6.5. 6.5 kami bor. Ozgina kami. 6 atrofida bitadimi? Yo'q, 6 tepasida. 6 ni tepasida bitadi. 6.5 kami bor deb qo'yamiz, so'rashadi kami. Navate Spark. Bunisi ham oq rangdagisi. Ha, baylab qo'yamiz ham telefonlarni. 2013. 2013 birinchi pasida tumanga qo'yilgan edi. Xo'p, birinchi pasida konditsioner, ABS-lar yo'q. Gidravlika gaz qo'yilgan, faqat mana gazi. Kraska joylari qaytlarida-ku? Kraska yo'q, mana orqa
Ha, orqa eshigida o'zi rektovka bor-a? Salom prostoy, Lenonim bo'lgan. Nima chexol? Asaj salom ko'rib o'tinglar mana media tizim. Probeg aka? 189 189000 probeg. O'zingiz nomingizda? O'tkizishlarda gaplashdi, xudo xolasa muammolar bo'lmaydi. 65 talik gaz. Zapaskamiz bor. Beriladi zapaska aka? Zapaska beriladi. Ha, men ko'rinmadim hozir. Ha, bu bor ekan aka, bor ekan. Buni to'sib qotdi. Xo'p, 2013 birinchi paysi. Narx aka? Hozir Spark bozoriga o'tib ketyapman. 5800 kam bor. Yo'li bilan qilib berasiz aka. 5.5 pastlarda bitib qolamiz. 5.5 atrofida ketadi. 5.5 atrofida bog'lanib ko'ringlar. Nasiya ham beraman. Nasiya ham qilib berasiz aka. Bo'ldi. Nasiyasi bor, bartirchi. Bartir. Nasiya variantlar ketadi. Andijondan kaptiva so'rashgan, kaptiva kutishgan bunachilarimiz bor. Kaptivani ko'rib o'tinglar. 2011 yil ishlab chiqarilgani. Bunaqangi maloshni chiroyligi, jemshujangda. Jemshuj. Balonlar o'rtacha, sakadiska balon. Holatini ko'rib qo'yasizlar o'zingiz. 255 55 18. Xo'p, salon. Bo'zi chexol, 3-chi payz avtomat korobka bar. Mana media tizimlari. Probeg aka? 140 ming probegda. Media tizimlar o'ldi mana. Bo'likcha tayinlanib bo'lgan. Urilgan, qirilgan joylari qanaqa aka? Yo'q. Toza. Petnoy ham tushgan yo'q aka. Dokumentlarda muammo yo'q aka? Yo'q. Dokumentlar tana xudo xolasa. Mana nima bor? Pasajir salon, sinyadan holati. Kojini baquvati mavjud emas, dam qarat. Gazi bor. Gaz nechtali aka? Yo'lga makina qo'ya olmaydi. So'raymiz. To'rtta gaz bor aka. 30 talikdan? 30 talikdan to'rtta gazi bor. Toza xudo xolasa. Narx aka? 14 ming. 14 ming kami bor. Yo'li bilan qilib berasiz aka. Dokumentda muammo yo'q. Yurgani 140. 140 ming probeg. 14 mingdan tushib kamini yo'li bilan qilib berasiz. Nasiyasi barter qanaqa? Nasiya hech balosi yo'q. Faqat naqda aka. Faqat naqd. Captiva so'rashgan, Captiva kutishgan obunachilarimiz navbatdagisini ko'ringlar mana. Oppoq. Chiroyli Captiva 3. 2013 yil ishlab chiqarilgan mana. Captiva 1 dan keyin endi Captiva 2 dan keyin Captiva 3. Hozir 2 ni ko'rsatib o'tdik. Biri kam bozorda. Birini ham harakat qilamiz topishga. Xo'p, balonlari. Balonlari o'rtachadan pastroq 245 ga 60 18 dik balon sakadis. Xo'p. Oq rangda. Mana salon 3-chi payz avtomat. Kojining o'zini baquvat chexoli, sizlar atagini holatini ko'ringlar. Probeg aka? 80 ming yurgan xolos. Kraska joylari bor. Petnos. Krilo. O'ng chap. Chap taraf, shopir taraf o'zi. Kaltaklari yo'q aka. Kaltaklari. Media tizimi, klinik kontrol. Ustonna bolgarkaramiz bor ekan akalar, benzinga moslashgan. Ustonna bolgarkari. Mana pasajir salonlari. Bolgarkari. Bu joyda mana damkarat. Benzinga moslashtirilgan. Zapaska bu joyda. Xohlanmasa gaz qo'yib olinadi. Hozir benzinda. Moslama bor ekan stanov. 80 ming probegda. Qoliqlari bilan. Aka narxi? 17 ming kami bor. Yo'li bilan qilib berasiz. Barter nasiya variantlar qanaqa? Naqd. Naqdga kamini qilib berasiz aka. Kichiqimlar yo'q, muammolar yo'q. Xo'p, 2013 80 ming probeg, 3-chi paysi. 17 ming kami bor. Navbatdagi Captiva. Aytib o'tganimdek, Captiva 1 degan topib. Syomka qilishga harakat qilaman deganimda Captiva 1. Arzonroqdi. Eng muhimi egalaridan. Captiva 1 oq rangda. 2008 birinchi ishlab chiqarilgan Captiva 1lardan, lekin 3-chi payz avtomat korobkaligi. Shu kamyondagi motor 24 ta klapanli, shu kuchli motordan. Konditsioner. Ularda endi sharoit bor, gidravlik ABS'lar hammasi tagida bor. Balonlar o'rtacha. Balonlar 235 55 18 li sakadiska balon mana holati. Shamol ko'tarib olmasin, tushirib qo'yamiz. 2008.
3 payısı, avtomatik karopka, meyda tizimler mevcudu. Prabege ki? Prabege, böyle prabege ne yapayım ki? Kür, kür, kür. 319 mi? Evet. 319 mi? Toplama poliçası var. Zavatski kocunlu çıxol, bakvat çıxol. Sizde ne kadar grif? Sizde de sizde benim onu. Sizde, ben de. Tepe de bana lukuları bile. Lukuları bana koçuladı. Ana lukular. Bu siz nomizdaki? Bu kız işte mama bu meyve. Yok. Hala da general ne kadar veriyorum. Ha general ne kadar veriyor orası? Hala size. Hala. Hala gel. Demesin. Genel olarak. Tamam ki. Biz bagaj kursatı bu değil mi? Tamam. Bana bagaj. Pasajır salon. Sizin ile halatı. Zapaskamız. Zapaskamız. Prapanakamız. Zapaskanın soruyoruz. Zapaskalar bor aka, beriladi. Propan kattasidan. Xo'p, 2008 300 ming oshiq yurgan propanda zapaska beriladi. Zapaskasi bor. Holat yaxshi. Chiqimlari yo'q aka, xudo xolasi. Chiqimlari, xudo xolasi yo'q. Mashinaning holati zo'r. Narxi? Narxini 11 ming. Kelishtirib ham bera olamiz. 11 ming kami bor. 11 ming kamera. Qayerda? Shunsaki. Siz. Pul ozroq bo'lsa, unisini ham yo'lini qilib. Narsani ham qilib berasiz, mana gaplashinglar aka. Kelishinglar. Telefon qilib bog'lanishsa, asosiy gaplashib ko'rilaveradi. Nomerlarimizni aytib qo'ysangiz, nomerlarimizni yozib qo'ysangiz. Andijondan Nexa kutishgan bunachilarimiz Nexa qatoriga keldi. Nexa 2 dan boshlasak, mokri asfalt rangini so'rashganlar bor edi. 2016 o'sha oxirgi chiqqan Nexa 2 lardan. 2016 to'xtagan o'zi. Mokri asfalt. Azmaz çülü çakalar bor. Lux kanser, hidravlik, yana gibrit motor. Gazlar bana gazam. Üstü alıge gazı. Balonlar yaxşı. 195, 55, 15 li balon. Adı diski. Organizde bize op koymaya ötkesi op koymuşsa uzunuz ya çıda var interneti. Ya böyle. Hop. Lux salon, çihol halatı, linonum. Bana bar. Maydafon uzunluğu ne zaman çıkıyor medya dizimi? Salonda kolatı. Prabeydi uzunluğu skoruyla ya, prabeydi. Turizu 33 mi prabey? Turizu 33 mi prabey? Bagaj açılmadı. Bagajni ochaveraylik. Xo'p, bagajni ko'rib o'tamiz. Bagaj zapaska. Nimada tushdi mana. Zapaska holati yaxshi. Ustali temir metan. Kraska joylari qanaqa ekan? Kapot krelo. O'ng taraf, chap taraf? Chap taraf. Chap taraf. Chopir tarafda? Chopir taraf kapot, krelyoda kraska bor, qolgan joylarda yo'q. 1.6 2016-yil ishlab chiqarilgan 400 ming oshib probeydi. Narxi? 6.5. 6.5 kam bo'ladi. O'tib beriladi. 6.5 to'xtaydimi? O'tib beriladi, kami bor. 6.5 kam bor deb qo'yamiz. 6.5 kam bor. Bunisi? 2011 70% kraska. 70% kraska 2011. 2011 mana bu yerga. 2011. Gəm gibrit motor, sons. Gazlaşkan. Lux kondisioner, Atlanta akkumulyator qoyulubdi. Balonlar yaxşı, Shiroki. Shiroki yaxşı balon. 70% kraska. Lux, linonum, chixol, bar. Mana media tizim. Zavodskoy. Buni probegi qanchaga bordi? Probegi aniq emas buniki. Aniq emas. Ustali metan. Zapaska joyda. Taylari. Buni narxi? 5000. Bu 5000 kami bor. To'r yarim atrofida ketadi. To'r yarim atrofida kamini so'rashadi, bog'larni ko'ringlar. 2 ta X2, 2011, 2016. Mokri asfalt. Oxirgi chiqqan X2 dan so'rashgan bunachilarimiz mokrini ko'ringlar, arzonroq bo'lsa mana
2011'da çıkkanı koruyla. Kobalt uğraşken, kobalt küçük obunatçılarımız. Andıcım hafta başına bozuldu mu kobaltlar. Standı oynayın ilgisi, avtomatik arabayı 4. payısı. Doğru az ya. Kansener, gazları, hidravlike, bana abiyesleri geçe bu. Dekorakim ne atıp koyulup 60 tali. Hidravlikası bu cöyde. Rubiş, avion, motor, Nexe 3, şentralı abunan barxıl. Standı oy. Krasi cöyler kanak haki. Krasi, nari tamonada. Petnos. Narigi tarafda? Ha. Balonlar o'rtacha, Sakariski, musho balonlar. 2014. Yozlashgan, aytib o'tdik. Lenonim. Chexol. Mana avtomat korobka rechak. Media tizim zavodskiy holatda turibdi. Probeg aka? 138. 138 mi probeg? Passajir salon. Bagaj zo'r bo'lasiz. Bagaj ko'rsating. Ora kapotda bor ozgina mana. 90 tali gaz. Mana, zavodskiy. 90 zavodskiy deyman. Standart. Zapaskamiz ko'rindi. Zapaskiy ko'rindi ozgina. Narxi aka? 8200 kami bor. 8 pasi bitadi aka. Ha, hoziroq. Yo'lida qilib berasiz. Qilib beramiz. Nasiyalar qanaqa bo'ladi? Yo'q, nasiyasi yo'q, naqdga beramiz. Nasiya yo'q, naqdda iloji borchi. 8000 kami bor. Bemorni bog'lanib olib ketaveringlar. Barterchi aka. Yil eskiroq Cobalt bo'lsa yo boshqa mashinaga. Faqat naqdda, faqat naqd. Faqat naqd. Dokumentlarda muammo yo'q. Yo'q, bor. Muammo yo'q. Muammo yo'q. Dokumentlarda. Hammasinaqa. Xohlasa davendiz, xohlasa o'tkazib olasiz. Hurmatli obunachilarimiz, bugungi Andijon avtomashina bozoridan tayyorlagan roligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ikki qism qilib joylayman, xudo xohlasa internetga. Ikkinchi qismda faqat Damas narxlari bo'ladi. Damas 1, Damas 2. Damas so'rashgan obunachilarimiz kutib qolinglar. Ko'plab avtomashinalar sevinka qila olmadim, to'g'ri tushuninglar. Imkoniyatdan, holatdan kelib chiqqan holatda aytayapman. Gentral Asset'lar bo'lmadi, Nexa 3 bo'lmadi, so'rov bordi, lekin Captiva bo'ldi, mana anchadan bir Captiva sevinka qilgan yo'q edik. Matizlar asosan. Bu qismlarda chiqmagan avtomashinalar harakat qilaman keyingi qismlarda ko'proq ko'rsatib o'tishga va mana alohida bitta qism qilib har bir avtomashinani tasnifiga qarab chiqarib boryapmiz. Xudo xohlasa shunday ketadi. Takliflarni albatta kommentariyga yozib qoldiringlar. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar.